Shahzod Yangiboyevich kattalar nevrologi bizning klinikamizda ish faoliyatini yuritib boshlaganlik haqida ko'p odamga istoriyalarimda qo'ydim. Ko'pchilik odamdan savol kelgan. Shahzod Yangiboyevich sizga asosan ayollarda tug'ruqdan keyin nechik nevrologik holatlar kuzatilishi mumkin degan savol kelgan. Shularga javob bersangiz. Masalan, bel og'riqlar sababi ayol kishi 9 oy davomida qornida bolani olib yuradi va ma'lum bir miqdorda beli va nagruzka tushadi. Mushaklardagi spazm, kerak bo'lsa osteoxondroz va grija lageri bo'ladigan bo'lsa, uni progressiyasi, ya'ni rivojlanib ketishidan sabab bo'ladi. Tug'ilgandan keyin u og'riq qo'zib turib, oldingi og'riqi xurujlari battarroq yuzaga chiqishi mumkin. Undan keyin postrodovой stresslar bo'ladi. Asabiylashish, jizzaki bo'lib qolish, bularning hammasi postrodovой stresslarga kiradi. Tug'ruqdan keyin ayollarda ko'p uchraydigan muammolardan biri shu bel og'riq deb turibsiz. Bel og'riqda nechik yordam ko'rsatsak bo'ladi ayollarga? Farzand tug'ilgandan keyin sirasi paydo bo'ldimi bel og'riqi yoki operatsiyadan keyingimi, spinalniy masalan, premo narkozlar bo'ladi yoki tug'ilgandan keyin bir necha oydan keyin уже adaptatsiya vazifasini bajarib mushaklar yana yurib boshlagandan keyin og'rishi bo'lishi mumkin. Bu miofascialniy sindrom deb aytiladi. Shularda masalan bo'lishi mumkin. Vaziyatga qarab ish tutiladi. Birinchi yordam metodimiz bu vоспаление, ya'ni yallig'lanishni oldini olish uchun konservativniy terapiya yozib beramiz. Keyin уже maqsadga qarab turib fiziolechение yoki igloterapiya shular bilan og'riqni qoldiramiz. Hozir ko'pchilik ayollar tug'ruqdan keyin belda og'riq sezib, o'zlari masalan aptekalardan har xil mazlarni ishlatadilar. Shu mazlardan foydalanish nechalik to'g'ri tug'ruqdan keyin ayollar uchun? Endi aslında maz yoki gel preparatlari, mahsulotlari la deganda yoki bir jarohat deganda vaqtinchalik 1 kun 2 kunlik og'riqni to'xtatish uchun qo'llanadigan narsa. Agar surunkali og'riq bo'ladigan bo'lsa, ular vaqtinchalik yordam beradi. Hamma vrachlar biladiki, davolashning основной lеченияsi bor, и вспомогательный, asosiy va yordamchi bor. Bu gel mazlarni biza yordamchiga kiritsak bo'ladi, lekin asosiyga ular kirmaydi. Rahmat kattakon Shahzod Yangiboyevich maslahatingiz uchun. Kuzatuvchilarimga hammangizga tavsiya etaman. Agarda kimdadir bel og'rig'i, shu tug'ruqdan keyingi nevrologik muammolar bo'lsa, bemalol Shahzod Yangiboyevichning maslahatini asoslab bo'ladi.